Assalomu alaykum, futbol xlosmantara e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Manchester United Ronaldo o'rniga Dembele'ni sotib olmoqchi. Manchester United mutasaddilari tarkibni jiddiy kuchaytirishni rejalashtirmoqda. Klub rahbariyati hujum chizig'iga Lyon forvardi Moussa Dembele'ni olib kelishga qaror qildi deya xabar tarqatdi Manchester Evening News. Manchesterliklar bu transferni Cristiano Ronaldo jamoani tark etsa amalga oshirmoqchi. Lyon ham o'z yetakchisini yaxshi summa evaziga qo'yib yuborishga qarshi emas. Moussa Dembele o'tgan mavsum to'poralik mahoratini namoyish qila oldi. U jamoa tarkibida 36 uchrashuvda maydonga tushib, raqiblar darvozasini 22 marotaba ishg'ol qildi. Keyinning APLdagi debyutiga 10 yil bo'ldi. Tottenham hujumchisi Harry Kane bundan ro'parasi 10 yil oldin APLdagi ilk o'yinini o'tkazgan deb xabar beradi klub matbuot xizmati. Bu vaqt ichida 29 yoshli angliyalik futbolchi 284 o'yin o'tkazib, 184 ta gol urdi va 43 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Kane so'nggi golini Chelsea'ga qarshi o'yinda kiritdi. Bitta jamoaga kiritilgan gollar soni bo'yicha hujumchi Manchester City'ning sobiq hujumchisi Sergio Aguero'ga yetib oldi. Kane Tottenham'da 2011 yildan beri top tepada. Futbolchining amaldagi shartnomasi 2 yildan keyin tugaydi. Transfer Market portali forwardning narxini 90 million euroga baholamoqda. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Real Casemiro kelsa, uning o'rniga kimni sotib olmoqchiligi ma'lum. Real agar Casemiro kelsa, Newcastle yarim himoyasi Bruno Gimaraysni sotib olmoqchi. Xabar qilinishicha, Manchester United Casemironing transferi bo'yicha muzokaralarda muvaffaqiyatga erishgan. AS nashri xabariga ko'ra, Bruno Real uchun 30 yoshli braziliyalik o'rniga asosiy variant hisoblanadi. Biroq bu transfer oson bo'lmaydi, chunki olaqarg'alar bosh murabbiy Eddie Howe 24 yoshli Xabekni jamoaning muhim qismi deb hisoblaydi. Newcastle braziliyalikni sotish uchun Lyondan shu yilning yanvarida uning transferiga to'langan puldan 2 barobar ko'proq 100 million euro talab qiladi. O'shanda transfer inglizlarga 42 plus 8 million euroga tushgandi. Gimaraes bu mavsumda APLda 2 ta o'yinda maydonga tushdi. Manba Chelsea Casemiro uchun kurashga qo'shildi. Chelsea, Real Madrid va Braziliya terma jamoasi yarim himoyasi Casemiro uchun kurashga qo'shildi. Bu haqda 90 min xabar berdi. Manbaning ma'lumotlariga ko'ra, ingliz klubi yozgi transferlar onasida futbolchini sotib olishga tayyor. Oldinroq yarim himoyachi 70 million yevro evaziga Manchester Unitedga o'tishga yaqin ekani xabar qilingandi. 30 yoshli Casemiro joriy mavsumda Real safida 2 ta o'yinda maydonga tushdi va bitta golli uzatmani amalga oshirdi. Uning klub bilan shartnomasi 2025-yilning yoziga qadar mo'jallangan. Manchester City, Barcelona va PSG qiziqishlariga qaramay Bernardo'ni o'z safida saqlab qolmoqchi. Manchester City, Barcelona va PSG klublari qiziqish bildirayotganiga qaramay, yarim himoyachi Bernardo Silva'ni sotish niyatida emas deb yozmoqda The Times. Parij klubi 28 yoshli portugaliyalik uchun shaharliklarga 60 million funt sterling berishga tayyor. Ingliz klubi agar taklif sezilarli darajada yuqori bo'lsa, uni jiddiy ko'rib chiqishga rozi bo'ladi. Shu bilan birga futbolchining o'zi ham uning vakillari ham yozda ketish istagini bildirishmagan. Qolaversa, Silva sotilsa Manchester City o'rniga o'yinchi topish kerak. Yozgi transfer onasi yopilishiga 2 hafta qoldi. Klub yangi o'yinchi izlashga vaqt kam bo'ladi deb hisoblamoqda va bu yozda ko'proq pul sarflashni istamayapti. Anderlechtdan chap qanot himoyasi Sergio Gomesning transferi shaharliklar uchun bu yilgi oxirgisi bo'lishi kutilmoqda. Bernardo Silva Manchester City'da 2017-yilning iyulidan buyon top tepadi. Joriy mavsumda 3 ta uchrashuvda qatnashib, samarali harakatlari bilan ajralib tura olmadi. Transfer Market sayti yarim himoyachini 72 million funtga baholagan. Atletico Griezmann uchun Barsaga 40 million euro to'lashdan bosh tortdi.
Agar hujumchi 2021-2022 mavsumda o'ynash mumkin bo'lgan o'yinlarning 50%da kamida 45 daqiqa harakat qilsa, Madrid klubi ushbu summani 2022-23 mavsum yakunlangandan keyin to'lash kerak. Biroq Atletico muzokaralar chog'ida bu miqdordan kamaytirishni taklif qilib, 40 million to'lamoqchi emas. 21 mart kuni Fransuz 32 yoshga to'ladi. Shuning uchun Madrid klubi Griezmannni bunday pulga sotib olishga hech qanday sabab ko'rmayapti. Atletico bu summani to'lamaslikka harakat qiladi. Klublar o'rtasidagi muzokaralar ham bundan mustasno emas. Eslatib o'tamiz, Griezmann dushanba kuni Getafe'ga qarshi o'yinni asosiy tarkibda boshlamadi. Fransuz 61 daqiqada maydonga tushdi va bitta gol urdi. Real qidirgan o'yinchisini Angliyadan topdi. Real rahbariyati jamoa tarkibini kuchaytirish maqsadida Leicester markaziy yarim himoyachisi Yuri Tielemansni transfer qilishni rejalashtirmoqda. Belgiya terma jamoasining 25 yoshli futbolchisiga xaridor ko'p. Anchadan beri Manchester United va Arsenal bu o'yinchini o'z safiga qo'shib olishga harakat qilmoqda. Leicester yetakchi futbolchisini chempionatdagi raqobatchilarga sotishga shoshilmayapti. Endi Tielemans oldida dunyoning eng kuchli klublaridan biriga o'tish imkoniyati paydo bo'ldi. Tabiiyki, hech bir futbolchi Real taklifini rad etmaydi. Leicester 2019-yildan beri top tepayotgan yarim himoyachining amaldagi shartnomasi kelasi yoz yakunlanishini inobatga olib, uni 55 million yevroga sotib yuborishga tayyor. Nitsa Marcelo bilan shartnoma imzolamoqchi. Real sobiq sardori Marcelo faoliyatini Fransiyada davom ettirishi mumkin. Jurnalist Nicolas Kiraning xabariga ko'ra, Nitsa 34 yoshli braziliyalikka qiziqish bildirmoqda. Tomonlar ehtimoli o'tish borasida muzokaralar olib borishmoqda. Braziliyalik himoyachi 1 iyulda erkin agentga aylandi, sababi uning Real bilan shartnomasi yakunlandi. Marcelo Real tarixidagi eng ko'p sovrin yutgan futbolchi hisoblanadi. U jamoa bilan 25 ta sovringa ega chiqqan. O'yinchi 2007-yildan 2022-yilgacha Madrid klubida harakat qildi. Futbolchi qaymoqliklar tarkibida 544 o'yinda maydonga tushib, 37 ta gol va 103 ta assist qayd etgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.